O'yindan tashqari holati yo'q va darvozabon to'pni egallab oldi. Nahotki? Afsus va malomat. Oldingi uchrashuvda terma jamoamiz vakili Bu ana shu futbolchini, Muhammad Jarrohni kutib oladigan futbolchi topilishi kerak. Buni gol deyiladi va Kuvayt terma jamoasi vakili. Zarba! Imkoniyatlar uyushtirilyapti va sabab bo'ladi degan umiddamiz. Zarba yo'q! Futbol muxlislari 1-2 Server Jeparov o'zining mashhur salto kulbitini namoyish etkazib berildi. Shirshov! Zarba! Shat Bir uchrashuvni kuzatayotgan futbol muxlislari o'rinlar. Qadrli futbol Maksim Shatskiy oyog'ida to'p bo'lishi mumkin. Ko'ngilda gol! Qani! Xavtun janoblari endi O'zbekistonda navbat Bahraynga deb yozib qo'yishdi. Sabr deyiladi. Hamma qadrli futbol muxlislari bir-birimizga so'z berma.